Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Darsimiz davomida yana avvalgi mavzu yo'g'onichak, demak, kesmasi, undagi preparat qanday ko'rinishga ega. Bu gal albatta biz normal holat emas, ya'ni patologik holat haqida gapirishamiz. Demak, mana bu yerda yana avvalgidek kesmani dasturlab olamiz. Ya'ni mana shu kesmaga qaraganimizda biz nimalarni ko'rishimiz mumkin edi? Demak, polipni ko'rishimiz mumkin edi va demak, saraton holatini ko'rishimiz mumkin edi va shuningdek ta'sirlangan qismni ko'rishimiz mumkin edi. Demak, bu yerda polipni ko'rib chiqamiz. Bizning mana bu bugungi namunamizda mana yuqoriga ko'tarilib turgan holatni demak ko'rayapsiz. Albatta, bu yerda tekislikdan, mana bu tekislikdan ko'tarilgan holatni biz demak ko'rishimiz mumkin. Biz avvalgi darsimizda aytib o'tgan edik, ya'ni ta'sirlanish holatlarini va unda ko'tarilish balandligi u darajada yuqori bo'lmas edi. Taxminan mana shu yerda ham xuddi mana bunday o'lchamga ega edi. Lekin bu yerda ko'rib turibsiz, mana shu tekislikdan ancha yuqoriga, ya'ni yuzadan ancha yuqoriga ko'tarilgan holat demak bizda bugun bor. Endi bu holatga aslida, ya'ni polip holatida bilamizki, kolonoskopiya qilganimizda kolonoskopistlar mana shu polipdan namuna olishar edi. Ya'ni mana bu yuza qismidan namuna olishadi va uni albatta kolonoskop yordamida olib chiqib ketishar edi va kuzatganlarida, demak, faqatgina mana shu qismdan biz namuna olishimiz mumkin. Bugun endi sizlar uchun ko'rib turganingizdek, mana bu yerda hattoki mushak qavatigacha bo'lgan yo'g'on uchakning ma'lum bir kesmasini biz namoyon qilyapmiz va albatta bu holat mana bunday ichakni to'liq kesib olgandan so'ng tayyorlangan maxsus preparatda mana shu holatni mikroskopda ko'rishimiz mumkin. Bilamizki, bu yerda bir necha kichik suratlar birlashtirib chiqilgan va yagona mana shunday yaxlit ko'rinishga ega bo'lgan surat qilingan. Albatta, bu bizlar uchun ancha qulaylik tug'diradi. Demak, biz mana shu yerdagi polipni ko'radigan bo'lsak, endi bu yerdagi hujayralar o'rtasida qanday farq bor? Mana shu holatni keling gaplashamiz. Buning uchun mana bu suratni yaqinlashtiramiz. Ya'ni yuqoridagi suratimizning mana bu qismiga, demak, biz yaqinroqdan qarayapmiz. Bu yerda normal holat hali va ko'rib turganingizdek, o'sha probirkasimon joylar hali bor. Ya'ni bu yerdan shilliq ishlab chiqaruvchi hujayralarning joylashuvi hali aniq ko'rinishga ega va ular mana shu bo'shliq bo'ylab shilliqni, ya'ni mutsinni mana bu yerga chiqarishar edi. Bu yerda aniq ko'rinib turibdi, hali tuzilishda, demak, farq yo'q. Endi keyingi suratga o'tadigan bo'lsak, bu yerda demak mana polipning boshlanish qismi, bu yerda ko'rib tursiz, avvalgi holatdan asar ham yo'q, ya'ni hujayralarning ketma-ket joylashuvi bu yerda mutlaqo boshqacha, ya'ni ular o'zlari xohlagan yo'nalishda, xohlagan ko'rinishda joylashib olishgan va mana shu holat sabab, demak, bu yerda hujayralar tez ko'payishi mumkin, lekin differensiatsiya, ya'ni ularning hujayralarining rivojlanishi ko'rinishida va vazifasida rivojlanish bo'lmaydi, ya'ni differensiatsiyalanish bo'lmaydi. Ular shunchaki faqatgina ko'payishni xohlashadi va oxir-oqibat mana shunday holat yuzaga keladi. Ya'ni bu displaziya deyiladi. Ya'ni displaziya bu yerdagi hujayralar sonining betartib buzilgan holatda ko'payishi degani. Endi keling, keyingi suratga yana ham yaqinroq qaraydigan bo'lsak, ya'ni mana bu qismga biz yaqinroqdan qarayapmiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, hali mana bu yerda joylashgan hujayralarda u darajada buzilish yo'q. Lekin mana bu, hali qarang, mana endi yaqinlashib kelayotgan joy polipga, lekin polipning asosiy qismidagi hujayralar o'rtasidagi farqni ko'rayapmiz va bu yerda hujayralarning ko'rinishida ham endi farq bor. Ya'ni bu yerda hali ularning yadrolari hujayraning mana pastki qismida joylashgan. Mana bu yerda ham pastki qismida joylashgan, bilasiz, mana bu to'qroq rangdagi narsa bu yadro, oq ya'ni ochroq rangdagi qismi esa bu hali shira ishlab chiqarish zonasi. Demak, u shirani ishlab chiqarishi mumkin va mana bu yerga, demak, ko'rib turibsiz, mutsinlar bor. Lekin bu yerda esa mutlaqo boshqacha ko'rinishga ega yadro
xohlagan tartibda joylashgan hujraning ichida, ya'ni hujraning ma'lum bir ustki va pastki qismi yo'q, ya'ni yuza va pastki qismi yo'q. Bu yerda esa aniq ko'rinib turibdi, ya'ni yuza qismi va pastki asos qismi aniq ko'rinib turibdi. Bu yerda esa buni farqlab bo'lmaydi va mana shu tartibda, demak, hujayralar displaziyasi yuzaga kelyapti. Mana bu, demak, polipning asosiy qismida. Albatta, bu yerda aytishimiz mumkin, yana shira ishlab chiqaruvchi hujayralar bor va ular vazifasini bajaryapti, lekin ko'rib turganingizdek, juda ham ko'plab hujayralarning joylashuvi noto'g'ri va ulardagi differentsiatsiya ham yo'q. Endi keling, suratning mana bu qismiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda biz nimani farqlashimiz mumkin? Ya'ni displaziya bo'lgan hudud, mana bu joy, e'tibor bering, burchakdagi suratga diqqat qarating va bu yerda displaziya bo'lgan joy, hujayralar va differentsiyalashmagan hujayralar mana shu joyda joylashgan va ular asos qismdan, ya'ni mana bu sirtdan yuqoriga ko'tarilgan. Lekin bu yerda saraton holatidan farqli jihati, ular mana bu joyni kesib o'tmagan. Agarda ular mana shu joydan bu tomonga qarab kesib o'tganida edi, unda biz bu holatni saraton deb atar edik. Lekin bu yerda biz saraton deya olmaymiz. Ha, to'g'ri, bu yerda hujayralarda mutatsiya bo'lgan bo'lishi mumkin va ular displaziyan yuzaga keltirgan bo'lishi mumkin, lekin betartib o'sgani bilan ular mana bu joyga hali invaziv kirib borgani yo'q. Bu aytilishi mumkin, demak, karsinoma in situ, ya'ni hali u o'z joyida turibdi, u bu yerga qarab bostirib kirgani yo'q, ya'ni mana bu to'qimaga u bostirib kirgani yo'q. Nega u bu yerga bostirib kirishining ahamiyati nimada? Ya'ni agarda saraton hujayrasi bo'lganida, ya'ni saraton to'qimasi bo'lganida, u mana bu yerga bostirib kirgan bo'lar edi. Bilamizki, bu yerda, ya'ni mana shu hududda yirik qon tomirlar joylashgan va shuningdek limfa qon tomirlari joylashgan. Agarda ular mana shu yerga botib kirganida, bilamizki, mana bu limfa yo'llariga va qon tomirlarga jarohat yetkazar edi va mana shu saraton bo'lakchalari mana shu ikkala tomonga ham o'tar edi va bu yo'l bilan u metastazga erishadi. Ya'ni qon tomir va limfa oqimi yordamida u metastaz, ya'ni boshqa bir joyga yana yetib borib, yana u o'sha joyda ko'payishni hosil qilar edi. Ya'ni rak to'qimasini hosil qilar edi. Demak, buning ulardan asosiy farqi, ya'ni polipning u holatdan asosiy farqi, bu yerda u mana bu chegarani hali bosib o'tgani yo'q. Ya'ni agarda mana shu chegarani bosib o'tmagan ekan, demak, unga biz rasman saraton deya olmaymiz. Endi bu yerda giperplaziyada, demak, biz bir holatni aytib ketishimiz kerak. Ya'ni giperplaziya holatida biz ta'sirni agarda olib tashlasak, u o'z holatiga qaytadi, ya'ni asl holatiga qaytadi. Lekin bu yerda, ya'ni displaziya bo'lganda bunday holat yuzaga kelmaydi. Ya'ni u avtonomdir, ya'ni o'zi mustaqil o'saveradi, ta'sirga bog'liq bo'lmagan holatda, demak, u o'zining mana bu differentsiatsiyalanishini yo'qotib, keskin ko'paya boshlaydi. Demak, bu yerda bizda yangi to'qimalar hosil bo'ladi. Bu yangi to'qimalarning hosil bo'lishi, demak, neoplaziya deyiladi. Demak, bu yerda displaziya ketyapti va yangi joy hosil bo'la boshlaydi. Keling, mana bu yerda, demak, ko'radigan bo'lsak, mana yangi to'qimalar hosil bo'la boshlaydi va bu ko'rinish albatta biz uchun neoplaziyani anglatadi. Neoplaziya, keling, yana bir ikkinchi tomoniga qaraydigan bo'lsak, ya'ni mana bu qismga qarayapmiz biz, e'tibor bering. Demak, mana shu yerda e'tibor bersangiz, neoplaziya, ya'ni holat o'zgardi. Endi giperplaziya va neoplaziya o'rtasidagi farq, demak, mana shunda. Giperplaziyada, demak, ta'sirni olib tashlasangiz, bemalol u yerda yana avvalgi holatga qaytishi mumkin. Neoplaziyada esa bu yerda, demak, o'zgargan hujayralar bor va ularning differentsiyalanishi to'xtagan va ular avtonom ravishda to'xtamay ko'payib boraverishadi. Ularga, demak, hech qanday ta'sir kerak emas endi. Avtonom ravishda ular ko'payishni davom etadi va mana bunday yangi joylarni hosil qilyapti va mana shu joy endi biz neoplaziya deyishimiz mumkin. Umumiy qilib, demak, mana bu suratga qaraydigan bo'lsak, e'tibor bersangiz, bu yerda, demak, mana shu holat paydo bo'ldi va bu, demak, neoplaziya, yangi joy, yangi to'qima, demak, rivojlandi.